Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugungi videomiz sabzi ekish haqida bo'ladi. Mana dehqonlarimiz yerga sabzi ekishni boshladi. Bu qanaqa urug' ekyapsiz? Bilindizni o'rtachasi. Bu qanaqa ekiladi? Ya'ni gektarga qancha ekiladi bu? Mo'ljal bormi? Bir qiziquvchilarga bir ozgina maslahatlaringiz bersangiz. Gektariga 2,5 kilodan 3 kilogacha sotiladi. Ha. Hozir mana ko'rib turganingiz mana baklashkalardan maxsus sabzi sepadigan uskuna ekan, o'zlariga moslashtirib olgan. Shu o'zlaring mo'ljal bilasizlar-a bunda sepishda? Ha, har qanaqasiga bilamiz. Bu nimasini o'lchabsiz, solyapsiz hozir urug'da? Buni o'sha ketadigan rasxodda. Ha, stakaningiz qancha oladi? 100 gram. 100 gram, ha? Bitta borib kelgan qancha ketadi hozir? 210 metr ashu borgan dalamiz 215 metr ekan. Tahminan 1,5 stakan. 1,5 stakan. Nech gram degani endi bu? 150 gram endi. 150 gram degani. Mana baklashkalarda mana shunday teshib olinadi ekan mana. 5 litrli bo'sh baklashkani teshib olib, urug'lar sovib olib, hozir ekish jarayonini ko'ramiz. Bir xilda cho'rada urug'larimiz, ha? Mana sepishni boshlayapti. Ketdi mana. Xuddi mana shunday usulda bir xilda sepilaveradi ekan. Mana joylarimiz 70 santimetrga olingan. 75-ga. Chunki dalamiz katta. Hozir nechta kilo urug' mo'jallayapsizlar betga? 3 kilo. 3 kilo. Mana akamiz sepib ketdi mana. Kimga qiziq bo'lsa kommentariyada savollaringizni qoldiringlar, javoblarni beramiz. Mana urug'lar o'zlarida ham bor ekan. Agar zakaz qilsalaring, urug'larni ham yetkazib beradi yoki o'zi sepib beradi. Nima deysiz? Ha, nomer tagiga yozib qo'yamiz. Kim nomerini yozaylik? Ha, nechchi nomeri? Ha, bo'l, nomerini yozib qo'yamiz olib. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yasizlar. Aka, bu sabzilar necha kunda pishadi endi? Taxminan. 2,5 oy quruqga borib bo'lmas. 3,5 oy atrofida pishadi. Bir gektardan o'rtacha qancha nechta tonna qiladi? Nechta tonna sabzi olsa bo'ladi? O'rtacha bir gektardan. O'rtacha 20-25. 20-25 tonna. Agar sizga mana urug' haqida yoki bir maslahat bo'yicha telefon qilsa ham bo'laveradimi? Nomeringiz nechchi? 99lik. 653 7931 urug' kerak bo'lsa yoki bir maslahat bo'lsa telefon qilaveradi. Rahmat.